Bu. Do'stlar, keldik oxiri. Itni baylab qo'yibdimi deyman. Voh, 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 voh. Voh, voh. Oho, tosh ketdi. Asta, asta, asta. Sindirdi. Sindirdi ya, sindirdi. Shunisi yomon-da. Qo'ydi birdan. Ha, ketdi, ketadi birdan. Hop. Keldik oxiri. Yomg'irni boshladi. Do'st. Ya, juda qirqcha tushibdi ha, qo'zi. Ey jonivor. Mana kuchuklar. Aha, Jasur aka. Qandaysiz, aka? Mana. Zo'rmisiz? Boylar keldi mana endi yomg'ir yovaman deyapti mana. Ha. Xudo xohlasa. Hop, laykni bosib berasizlar, do'stlar. Sotiladigan qo'chqor, sovliq, qo'chqorlar hammasi keldi. Hammasidan bor. Hozir ayirib-ayirib ko'rsatamizda, xullas. Aha. Mana men Nurilla do'stim keldi. Aha. Joninglar meni ko'rganlarga. Mana podpисчикlarni layk bosib berasizlar Nurilla akani ko'rib. Ha. Jasur aka, qanday bo'lyapti? Kun zo'rmi, aka? Yaxshi keldingizmi, charchamadingizmi? Rahmat, rahmat. Mana. Xudoga shukur. Kuchukni baylagansizlar shunday. Ha, nara bo'ydoqdan-da mayda kuchlar baylab qo'ydik nara. Talaydimi? Ya endi mana yerga kelib g'oshig'ib bir-birini tolab ketyapti. Shuni mana qo'chqorlarni ham olib qo'ying, hozir ayryapmiz. Sotamiz. 70 ta qo'chqor bor. Bor, bor. Ichidan bir nechta qo'yamiz endi bilmadim. 16 ta, 18 ta qo'yamiz. 18 talar qo'yamiz, ha. Ha, xudo xohlasa. Qo'chqorlar bir reklama qilamiz, qo'zilar bir reklama qilamiz. Qo'chqorni ham olib qo'ying. Hozir ushlaymiz, aka, ularni. Ushlang, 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 hech jonivor. Bunday yonbosh qiling. Ko'rsataylik, aka. Xo'p, do'stlar, qo'chqor juniga bir baho berasizlar. Umuman qaychi tegmagan. Yonbosh qiling, yonbosh. Xo'p, ozg'in holatiga qo'chqor bo'y bermayapti. Bo'yi hop 96, 97 chiqadi. Yoshi 5 dan sal endi 8 ga o'tadigan qo'chqor. Mana shular bolalari qo'chasini. Qo'yib yuboring, jonivor. Ha, ko'zingizdan. Ye, ye, ye. Ey, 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 sindirasiz, ey aka. Ey, oyog'ini sindirasiz, aka. Qo'chqorni ko'rasizlar. Bir baho berib qo'yasizlar, do'stlar. Sifatiga. Qo'zilar shularni qo'zilar. Xudo xohlasa juni 40 moldan qanday qo'zi tushganini olib ko'rsatamiz. Endi bitta bir qo'chqor emas, yana qo'chqorlarni asosida ko'rsataveramiz. Do'stlar, qo'zilar sotiladi-da, shuning uchun otalarni ham, enalarni ham bir ko'rsatib qo'yamiz deyapmiz. Hamma aka, nima deb gapira olasiz mana shu atmosferada? Assalomu alaykum, avvalambor Azizbekning podpисчиклari. Aha, Mana bizlar nasib bo'lsa o'zini ayirishga kelyapmiz. Yaylovga. Aha, jaylovga. Shu jaylovda Makatatovda kelyapmiz mana og'aynilar. Nasib bo'lsa Qo'zilar ayiramiz. qo'zlar o'ynamiz, nasib Xudo xohlasa. bo'lsa tomosha qilamiz. Ushlang qani. Aka, Yoqdan bo'lsa bitta layk Aka. bosib, buni ushlangda. tanishlarga pozitsiya qo'yasiz. Ha, xudo xohlasa. Nasib bo'lsa ketyapmiz. Xudo xohlasa qo'ylar ayiramizda. Videolar qilib boramizda, qo'chqorlarni ko'rsatamiz. Buni o'sha natijani ko'rsatamiz, nasib bo'lsa, xudo xohlasa. Qo'chqordan yurasizlar, yetkazib o'zi. Xudo xohlasa. Bunday sen ko'rsatingda shunday atmosfera. Operator tepalar ko'rsatadi. Operator. Ey, aka. Bir oydan keyin nasib bo'lsa tayyor bo'lamiz. Bir oydan keyin tayyor bo'lamiz, sotamiz. Aka, oldiga tortasiz. Qani, xudo xohlasa qo'zilarni ayirishga ketyapmiz. Ama aka, rais. Noz qilmang, endi bir qarab qo'ying. Nima deysan? Nima deysan? Bir gapirib qo'ying-da. Xudo xohlasa qo'zilar ayirishga ketyapmiz, qo'zilarni onalardan ayiramiz. Videolarni qo'yib boramiz. Mana polni akalarimiz bilan ketyapmiz. Xo'p. 5-iyun sanasiga polni kelyapmiz mana. Aka ukalar. Hop, cho'ponlar. Nurullo akamiz ham rosa bo'lib qoldi. Ana do'stlar, hozir shunday qizib ketdi. Nima, radiator qizib ketdi. Bo'ldi, hozir birinchi yenish kelyapti. Hozir shundaysiga yetib, shunday chiqib ketishimiz kerak tepaga. Qiyin. Qo'zini ajratamiz. Hop, sovliqni, bo'ydoqni qo'shamiz bir-biriga. Sovliq ham endi bo'ydoq bo'ladi-da, bolasi yo'q bo'ladi. Keyin qo'zi отдельно bo'ladi-da, xudo xohlasa. Sotilishga tayyorlanadi, xudo xohlasa. Qayerlarda yuribmiz? O'rmon. Qo'yga ketyapmiz, qo'yga. Ha, adrenalinchalarni ichib. Burunchalarni yebdi. Vachas deb. Ey, nimalarimiz pishdimi, dehqonchiliklaringiz? Dehqonchilik pishdi, borib uzamiz, bir oy saqlaymiz. Ha, bir oy холодильник ka saqlaymiz. Sal. Свежий bo'ladi keyin. Mehr berib bu yoq bu yog'ini. Ha, nasib bo'lsa. Nasib 600-700 ta qo'zi chiqadi, xudo xohlasa. Erkak Nasib, qo'zi. Xudo xohlasa. Sotuvda Bosib yurasizlar, mana shu layklar, подписка lar 10 millionta, 1 millionta bo'lsa, nasib bo'lsa, Azizbek bitta ho'kiz so'ya, ho'kiz. Yo'q, nasib. Xudo xohlasa. 1 millionta bo'lsa ho'kiz so'ya. Agar shu so'ymasa, men so'yaman. So'yamiz, amaki. Qozon kabob. Uyat bo'ladi so'ymasak. Bosingizlar. Amaki, Telegram gruppaga a'zo bo'lib qo'yishsin. Ha, men jonlantiraman, nasib. Telegram Surxondaryo Hisori qo'ylari degan gruppamiz bor. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Asta damni olib, hozir radiator qaynab ketdi. Ya, hali qaynaylik. Shu shabadada oh, salqinda maza qiladi odam. Ayiqmi? Ayiq ko'p. Mana qo'ylar. Полный yaylovda yuribdi qo'ylar. Asta ketyapmiz. Endi bu videolar va boshqacha video bo'ladi-da. Sotiladigan qo'chqorlar bor, qo'zilar bor, sovliqlar bor. Bemalol. Mana bu yerlar hammasi bo'ldi. Ayiq, hop, to'ng'iz, qoplon yuradi. Shunday ketyapmiz. Atmosferani ko'ringizlarda. Bir mazza qiladi odam. Mana lolalar nima deyapti endi? Bo'ldi, lolazor. Amaki, olqani. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Xo'p, mana shunday manzaradan bu burunalarni yeb oling. Oling, oling. Ya, bu reklama emas-ku bu. Amaki. Yaxshi narsa-yu. Tog'ni ustida-da, boshqachada baribir. Ya, suvning shiltirashlarini qarang. Voy. Yonadi, kiydiradi, chamangina. Anaki. Voh, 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 voh. Mana suvlar. Tabiiy suvlarda bular. Nima deysiz? Ko'rgan odam dili yayraydi-da bu o'tlarni. Stadionmi bu yer? Amaki, mana qor endi, tabiiy qor. Mana bular ham tabiiy qor. Polni lekin nima bor ko'rinar ekan lekin. Amaki, Nurullo aka. Do'stlar, bu yerga hozir qo'zilarni ayramizda, qo'tonni shu yerga tashlaymiz. Hop. Bo'ldi, endi tomosha qilasizlar. Xullas do'stlar, hop, meni o'zim ko'ryapman bu yerlarda. Videolar sizlar uchun bo'lyapti-da, shuning uchun hop, bittadan like ga endi arzisa kerak amaki. Yeb ketsin. Yeb ketsin. Aha. Ertalab shunday keladi, yana shunday bo'lib turadi. Nima deysiz, qattiqroq gap? Kechqurun shunday yeb ketsa qo'y. Aha. Ertalab shuni haydab kelasiz, yana shunday bo'lib turadi bu. Ha. Chimli joy ekanda. Xudo xohlasa mazza qiladi qo'zilar. Bir oy shunday o'tda yuradi, keyin inshaalloh. Mayda o't qo'zini ko'taradida, do'stlar. Qo'zini tulatib yuboradi. Tulab ketadi ham, aka. 4 oylik, 5 oylik qo'zilar. Mana suvlar. Yo Alloh. Tabiat nima deyapti? Tabiat. Hila qo'y. Mana qo'y deyaveringlar. Ikkita bo'ydoq ham shu yerda ham, aka. Hozir mana shu yerga tushib. Sal qoldi telefon tushib ketishi. Hop. Mana bu bo'ydoq. Mana bu sovuq. Hoy! It qayerda bo'lyapti? Bular ham bildi ozgina. Hila qo'y. Mana qo'y, hila qo'y deb ketaverasizlar. Bo'ydoqdan tushib boramizmi hozir? Ha. Bo'ldi. Kiyiklari bormi, aka? Tepada? Kiyiklari biz.